Alaykum obunachilar. Yo, bu safar bu yo'l ikkinchi qismi. Yo, artgancha good line. Gold apple, golden apple ikkinchi, birinchi qismi bor edi. Golden apple qildik. Sonra bunaqa qilamiz obunachilar, bo'lsam video paylaşlar, bo'lsam biza bu safar nima qilsak? Diamond Diamond. Bunaqa diamond. Diamond, diamond o'zini qo'ymaymiz. Nima qurishimizni qo'yaman-da. Shaqa obunachilar bo'lsa video obunachilar bo'lsa nima qurishimizni yozib olamiz. Uncha yaqin tiqilib qolmaslik uchun yana biz uzoqroq qo'ydim. O'sha video biz diamond sword quramiz. Bizga olmos kerak bularning uchun. Dastasichi, dastasi uchun mana bunaqa olmos nima kerak bo'ladi? Narsasini videoni pauza qilib olamiz. Obunachilar biz ham qurishni boshlaymiz. Yo, bitta bunaqa. Yo, to'xtanglar, bizga birinchi mana bunaqa blok kerak ekan. Mana bunday, mana bunday, bunday. Keyin qanday ekan? Mana shunday. Keyin bu yoqqa bitta. Obunachilar, keyin bu yoqqa bitta ekan. Mana bunday ekan, qanday ekan? Keyin mana bu yoqqa. Mana bunday. Mana bunday. Keyin o'rtachasiga mana buni qo'yamiz mana. Bunaqa endi dasta cho'pchasi. Ya bizga o'tkir xumma mana shuni, ya bu emas, mana bu bo'ladi. Yo, to'xtanglar. Ochiq joyi qayerda? Ana bu yoqqa qo'yiladimi o'zi? Ha, mana obunachilar video obunachilar ana endi bunday bo'lgandan keyin ko'k blok, xumi blok bilan ikkita mana bu yoqni o'rash kerakmi deyman-da. Mana bu yoqqa bitta, bu yoqqa bitta. Bunday. Bunday bo'ladi, ancha tushunmadim, lekin uncha qiyinroq ekan. Lekin o'zim qo'lni manimcha yo o'ralgan ekan, yo batta patli. Mana bunday bo'lgan. Keyin mana bu yoqqa o'rtasiga mana bu ko'k emas, mana bu bilan qo'yamiz. Manimcha. Yo, uncha mana bunaqa bo'ladi. Keyin nima? Qani, qani, qani. Lapis keyin mana bu yoqqa ikkita. Yo'q, bu emas. Qanaqa? O'zi to'xtanglar-da. Mana ya, mana bundan yaxshilab qo'yib qo'yar ekanmiz. Bizdan qo'ygandan keyin obunachilar mana bu yoqqa bitta. Ha, o'zi mana bu yoqqa bitta manimcha. Mana bundaymi? Manimcha shunday. Ve video pauza. Obunachilar, yo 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 yo, mana shu yarimini qurdim. Sen baho qo'yish bilmaysan-ku. Yep. Katta? Evet. Bunday bo'lgandan keyin cho'tdan. Obunachilar, yo, mana bu joyga bunday bunday qo'yib ketaveraman, keyin olmos bilan o'raymiz. Yo, yo, ha, yaxshi o'xshayapti lekin. O'zi nechta qilish kerak deysizmi? Farqi yo'q nechta qilib. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ta bor ekan. Oxirgi bitta narsa qilamiz. Men nechta qildim? 1, 2, 3, 4 ta qildim. 9 ta deb demak yana 5. 5, 6, 7, 8, 9 mana. Ana endi mana bunaqadan olib chiqamiz. Ha, olmos. Olmos. Mana bu yoqqa. Olmos yo'q, bu yoqqa qo'yilmadimi? Yo'q. Bu yoqqa qo'yilmasin breaker bilan rostini. Mana bu tagidan bitta qo'yib, mana bunday o'rab chiqishimiz kerak endi. Mana. Mana. Mana bunday. Mana. Mana bunday qilamiz. Hozir yana bu ko'ramiz. Yo'q, lapis bilan o'rab chiqamiz. Ha, lapis bilan o'rab chiqar ekan kirdim. Oxiri yo'q. Ana bu yog'ini. Mana lapis bilan o'rab chiqamiz. Dahshat lekin qilichimiz. Yo, bu safar ikkita narsa qilamiz deyman-da. Ko'p narsani videoni pauza qilib qo'yibman. Bunday. Lekin qilichimizni kommentariyada necha bahoda siz iste'mollangan baholaysizlar. Oxirigacha qilmadik-ku. Ha, aytgancha uchimda emas edi, mana bu yoqni ko'rib qolgandim men. Bunday bo'lgandan keyin O'rab chiqish kerak ekan. Eng ustiga qo'yish kerak yana bitta. Yana bitta qo'yaymi, o'ray mana. Просто. Просто o'raysan mana bunday qilib. Mana bunday qilib. Просто. Ana. Ana. Olmos. Men yordam berdim o'blashga albatta. Ha, yarmi yarmicha qiynalib qoldim. Mana diamond. Mana dastasiga qilich. qiynaladi oblashlar, mana dastasiga. Ha, dastasiga вообще qiynaldim lekin mana. Lekin yana bitta narsa qo'ramizmi? Yo'q, video ko'p minut bo'lib ketdi. Normal bo'ldi video. Endi qilichingni maqtan endi. Mana ikkalamiz qo'ydik. 10 balli sistemada sen necha baholaysan? Men o'zim ham yordam berganim uchun 7 qo'yaman. 7. Obunachilar, 0 balldan 10 ballgacha kommentariyada baholanglar. Endi xayrlash endi o'zing. Yo, my God, oh my God. Obunachilar, video tugamay. Pauza qil. Pauza qil. Hali darrov video tugamasin. Pauza qil, pauza qil. Nima qilaman, pauza qilib xayrlashmay pichog'ini obunachilarga ko'rsatay. Ana endi Pauza qil, bitta gapimni aytib yuborasan. Video pauza. Obunachilar, hammaga xayr, sizlar bilan Mazdek Minecraft bo'ldim. Lekin qilichni qaranglar ostidan. O'xshabdi, qaranglar, dastasidan ushlab turibman. Men ham yordam berdim. Lekin video tugadan xayr, sizlar bilan Zeki Obuna Minecraft. bo'linglar, like.